Alaykum, hurmatli shamshilar. Mana qo'yimiz 1 yosh. Qulog'i 20 santimetr, 85 kilo. Mana 1 yoshga boryapti yoshi, 90 kilo bo'ladi, bo'ladi. Shu 2000 ga berib yuboramiz. Assalomu alaykum, hurmatli shamshilar. Mana qo'yimiz 1 yosh. Qulog'i 20 santimetr, 85 kilo. Mana 1 yoshga boryapti yoshi, 90 kilo bo'ladi, bo'ladi. Shu 2000 ga berib yuboramiz. Assalomu alaykum, hurmatli shamshilar. Mana qo'yimiz 1 yosh. Qulog'i 20 santimetr, 85 kilo. Mana 1 yoshga boryapti yoshi, 90 kilo bo'ladi, bo'ladi. Shu 2000 ga berib yuboramiz. Assalomu alaykum, hurmatli shamshilar. Mana qo'yimiz 1 yosh. Qulog'i 20 santimetr, 85 kilo. Mana 1 yoshga boryapti yoshi, 90 kilo bo'ladi, bo'ladi. Shu 2000 ga berib yuboramiz. Assalomu alaykum, hurmatli shamshilar. Mana qo'yimiz 1 yosh. Qulog'i 20 santimetr, 85 kilo. Mana 1 yoshga boryapti yoshi, 90 kilo bo'ladi, bo'ladi. Shu 2000 ga berib yuboramiz.